Adashib ketmasin bizlar. नाही पाठवला माझी मुलगा पाठवत नाही. Pastga birorta qarab turayotgan bormi? Qani? Ketdimi? Bahodir. Menga bitta ko'rinayotgan bir narsa qilib beringlar. Yergaligini bir aniqlaydigan. Taka yergami? Ol, to'yxonadan bir qo'chqor. 50 dollar puling bor, yakka qilib ko'rsata olasan. Bir qo'chqor. 50 dollar puling bor, yakka qilib ko'rsata olasan. Qarataga ko'tarilib kimmi? Buyur, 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 buyur. Buyur. Bo'ldi, halol deb oladi. 50 dollar. Bizi sovrin bostirib turamiz.